Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozir biz ko'chma basseyn o'rnatish bilan shug'ullanyapmiz. Baxtiyorjon, bu basseyn o'rnatishga asosiy ahamiyatda nimaga e'tibor qaratish kerak? Asosiy ahamiyat, birinchi o'rinda tagini yaxshi qilib olish kerak. Chunki kichkina tosh ham keyinchalik teshishi ehtimoli juda katta bo'ladi. Keyin oson yig'ilishi uchun kitobchasiga mana bunaqa harflarni, trubalarga belgilab qo'yilgan harflarni yozib chizib qo'yilgan. Mana shunga e'tibor berib, shu orqali osongina terib olsa bo'ladi. Shu. Hurmatli obunachilar, Baxtiyor bu basseyn haqida qisqacha bir texnik ma'lumot berib o'tmoqchi. Tushuntirib o'tmoqchiman, ma'lumot berib o'tmoqchiman. Mana bu narsa nimaligini ko'pchilik tushunmas ekan. Basseynni mana bunaqa suv ketadigan tepka tomonini pastlik tomonga qo'yiladi, огород tomonga, va orqa tomondan ochiladigan joyi bor, ochiladi birinchi. Keyin bu yoqdan suv ichi ochilib, mana bu narsa orqa tomondan suqiladi. Shu yoqdan ko'rsatib berasizmi, aka? Mana suqilgan holda burab qotirib qo'yiladi va bunga shlanka ulanib, огород ni xohlagan tomoni bemalol sug'orish mumkin. Suvni u yoqqa qilmagan holda mana bunaqa yo'lda foydalansa ham bo'ladi.